دم سالش حقیده دم سالش دیگنده الله تعالی‌نین کتاب قرآن کریم آیتلرینه و الله تعالی‌نین اسملرینه پیغمبرمیز صلی الله علیه و سلمدن روایت قلینگن دعالرنی اوقوب پناه تیلش کوزده توتیلدی بیز اورگانلایتگان دم سالش حقیدگی مسئلده بیر آز اختلاف بار بعضی بیر حاضرگی اوزگاریشلردن اوتا تاثیرلنیب کتگن تامانلر دم سالش مسئلسینی یوققا چیقاریشگه طبقه اهمیت بریش کرک دم سالش شریعت دا یوق نرسه دیش که اورینلدیلر اولار اوزلارینین بو موقفلریده مبالغه گه کتدیلر باشقا طرفلر ایسه همه نرسه دم سالش ده و بلان هر قنده دردنه دوالسه بولده دیدیلر اولار هم مبالغه گه یول قویدیلر هر اکی تمان هم اوز فکرانه کلش اچون آیتلرنی اوز اسلوبی ایله تأویل و حدیثی شریفلرنی اوز اسلوبی ایله شرح قلدیلر اصلن آلگنده بو باردگی آیت کریمالر و حدیثی شریفلرنی طولق و یخشلب ارگانب چکلسه ایش ارتچه اکنه ایان بولده طبقه خستالکلرنی او ارقالی دوالش کرک دم سالشکه آیت خستالکلرنی او بلند دوالش و دم سالشکه احتیاجی بار کشیلرگه دم سالش کرک کزی کرگنده دم سالشنی ازاق مدت انکار قلب یرگندن سون زامانوی طب هم اعتراف کرگننه اونی دم سالش دیمسه هم روحی دوالش دیب اتیاد کننه هم ایتب اتشمز لازم علمی ازدنشلر خسته انساننین تزالشی اچون اونگه نسبتاً قلنیتکن معالجنین تاثیرلی بولشی اچون اونین روحی حالتی اخلاصی اوزگه یرشه یخشی حالتده بولشی کرکلگنه اثبات کلده حاضرده پسیخالگلر نامی بلن کشیلرنین روحیتنی بلوچه اولرگه مسلحت بروچه turli narsalarni, jumladan musiqa tinglash, behuda narsalarni o'ylamaslik va shunga o'xshash odamning ruhiy holatini, ishonchini quvvatlashga qaratilgan narsalarni tavsiya beruvchi mutaxassislar ishlamoqdalar. O'zimiz o'ylab ko'raylik. Mana shu masalada xasta kishini Alloh taolodan ixlos bilan shifo so'rashga va albatta او ذات منگه شپارم براده دیب اشانشگه دعوت خلیشتن هم کشدی راق روحی تاثیر بولیشه ممکن مه؟ الله تعالی نی کتابدن اقوب اوزگه اوزه دم سالشتن یا که برار تقوادار شو اشنه حدگینه آلگن کشیگه دم سالدرشتن هم کشدی راق روحی تاثیر بولیشه ممکن مه؟ نبی صلی الله علیه و سلم نی اقوگن دعالرنی اقوش یا که اقتشتن هم کشدی راق روحی تاثیر بولیشه ممکن مه؟ شنینگ اچون هم دم سالش بار، لیکن فقط که نه شریعت کرشتکن دایره ده، حجم ده و اسلوب ده بولشی کرک دیمز. علمالارمز دم سالش حقیقیگه قویدگی آیت کریمانه دلیل قلب کلترده لر. بز قرآننو مومنلر اچون شفا و رحمت اولاراخ نازل کلمز. علمالارمز اشب آیت کریمه ده کلگن شفا سوزه هم معنوی، هم مادی شفانی اوزده مجسم کرگن دیدیلر. امام ابن ماجه حضرت علی رضی الله عنه دن روایت کرگن حدیث شریفته نبی صلی الله علیه و سلم دوانین یخشیسی قرآن در دگنلر. اوندن که این دم سالش حقیده جده کوبلب حدیث شریفلر بار. چونین اچون هم محدثلرمزدین برچلری اوز کتابلرده طب و دم سالش کتاب سرلاح از آسده اوشه حدیثلرنه کبترگرلر. چونکی بو اکی مسئله بربره بلن چمبرچس باقلق درر. اینده الله تعالی اوزدن یاردم سرگن حالمزده دم سالش که آید حدیث شریفلرنه ارگنشگه کرشمز. عن اوف ابن مالک رضی الله عنه قال کننا نرقی فی الجاهلیه فقلنا يا رسول الله كيف ترى في ذلك؟ فقال أعرضوا علي رقاكم لا بأس بالرقى ما لم يكن فيه شرك رواه مسلم وأبو داود. عوف ابن مالك رضي الله عنه دن رواية قرنده جاهلية دورده دم سالر ادك بس يا الله من رسوله اند قندق دم سالمز ددك. Shunda o'zot, menga dam solishingizni ko'rsating-chi,
madami ki şirk bo'lmasa, damsolish hech narsa emas, dedilar. Muslim va Abu Davud rivoyat qilishgan. Sharh. Auf ibn Malik radhiyallohu anhuning jahiliyat davrida dam solar edik deyishlaridan İslam kirguncha bo'lgan davrda dam solish rivoj topganini tushunib olish kerak. Bu vaqtlarda sog'liq borasidagi deyarli hamma narsa dam solishga bog'liq bo'lib qolgan edi. Tib deyarli o'z mavqeini yo'qotgan edi. Dam solish esa asosan butxona xodimlari tomonidan amalga oshirilib, Alloh taologa shirk keltirishning rivoj topgan bir turiga aylanib qolgan edi. Shuning uchun ham Islomning dastlabki ta'limotlari bilan tanishgan odamlarda bu narsa to'g'ri emasligi haqida tushuncha paydo bo'lar edi. Ana o'sha tushunchadan kelib chiqib, odamlar Nabiy sallallohu alayhi va sallamga "Ya Allohning rasuli, endi qandoq dam solamiz?" dedilar. Shunda u zot "Menga dam solishingizni ko'rsatingchi. Modomiki shirk bo'lmasa, dam solish hech narsa emas," dedilar. Demak, dam solishga ruxsatning asosiy sharti unda zinhor va zinhor Alloh taologa shirk keltirish bo'lmasligi zarur ekan. عن جابر رضي الله عنه قال لدغت رجلا منا أقرب ونحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رجل يا رسول الله أرقي قال من استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل جابر رضي الله عنه دان روايات قرندا بزدن بر كشيني چايان چخب aldı وشنده بز نبي صلى الله عليه وسلم بلن برگا ايدك Shunda bir kishi "Ya Allohning rasuli, dam solaymi?" dedi. "Sizdan kim o'z birodariga naf berishga qodir bo'lsa, bersin," dedilar u zot. Char. Bundan chayon chaqqanda ham dam solish joiz ekani chiqadi. Va anhu qol: "Kana li khalun yarqi min al-aqrabi, fa ja'a Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam fa qol: Ya Rasululloh, nahayta anil ruqa وأنا أرقي من العقرب فقال من استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل رواهما مسلم Yana o'sha kishidan rivoyat qilinadi. Mening bir tog'am bor edi. Chayon chaqqanda dam solar edi. Bas Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga keldi. Ya Allohning rasuli, dam solishdan nahy qildingiz. Men chayon chaqqanda dam solar edim, dedi u. Sizdan kim o'z birodariga naf berishga qodir bo'lsa bersin, dedilar u zot. Ikkisini Muslim rivoyat qilgan. Shar. Bu hadisi sharifda ham oldingi ma'no ta'kidlanmoqda. Xo'sh, zaharli hayvonlar chaqqanda dam solish bor ekan, nimani o'qib dam solinadi? Bu savolga javob topish uchun yana hadisi shariflarga murojaat qilamiz. Imom Buxoriy va imom muslimlar Abu Sa'id al-Xudri radhiyallohu anhudan rivoyat qiladilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sahobalaridan bir guruhi safarga chiqdilar. Arab mahallalaridan biriga tushdilar. Uning ahlidan o'zlariga ziyofat berishni so'radilar. Ular ziyofat berishdan bosh tortdilar. Birdan o'sha mahallaning boshlig'ini chayon chaqib oldi. Unga har narsa qilib ko'rishdi. Hech narsa naf bermadi. Shunda ulardan ba'zilari "Ana u kelgan qavmni oldiga borsangiz, ehtimol ularning ba'zisidan biror narsa chiqar," dedi. Ularning oldilariga borib, "Ey qavm, boshlig'imizni chayon chaqib oldi. Bunga har narsa qilib ko'rdik, hech narsa foyda bermadi. Sizlarning birortangizda bir narsa bormi?" dedilar. "Bor. Allohga qasamki, men dam solaman. Lekin sizlardan bizni ziyofat qilishni so'rasak, ziyofat qilmadingiz. Bizga bir narsa atamaguningizcha dam solmayman," dedi qavmdan bir kishi. Bir qancha qo'yga kelishildi. U alhamdulillahi robbil alaminni o'qib dam sola ketdi. Bemor xuddi bog'lovi yechirgandek harakatga tushib ketdi. Hech narsa ko'rmagandek yurib turib, "Ularga kelishilgan narsani to'liq qilib beringlar," dedi o'z odamlariga. Ba'zilar "Bo'lishib olinglar," deyishdi. Ammo dam solgan kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga borib, "Bo'lgan narsani aytmagunimizcha hech narsa qilmay turinglar. Ko'raylikchi, bizlarni nimaga amr qilar ekanlar?" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga kirganlarida
o'sha narsani zikr qildilar. Shunda u zot uning dam solish ekanini senga kim bildirdi? To'g'ri qilibsizlar. Taqsimlab olaveringlar. Menga ham bir ulush beringlar, dedilar. Ushbu hadisi sharif juda ham mashhur. Hozirgi kunlarda ham tez-tez zikr qilinib turadi. Uni turli narsalarga dalil qilinadi. Turli tortishuvlarga sabab qilinadi. Xususan, dam solish va Qur'on o'qish uchun haq olish masalasidagi tortishuvlarda har ikki taraf ham ayni shu hadisni zikr qiladi. Dam solish tarafdorlari ushbu hadis shariatimizda dam solish borligiga dalildir. Sahobiylardan birlari dam soldi, bemor tuzaldi va Nabiy sallallohu alayhi va sallam bu haqda xabar eshitib tasdiqladilar, deydilar. Ularga qarshilar esa bu hadisi sharifda zikr qilingan holat favqulodda holat. Sahobalar qiyin vaziyatga tushib qolganlarida Alloh taoloning o'zi ularga osonlikni muhayyo qilgan. Bundan boshqa holatlarda hadisi sharifni umumlashtirib bo'lmaydi, deyishadi. Qur'onga haq olsa bo'ladi deydiganlar, mana sahobalar Qur'oni Karimni o'qib dam solib, haqiga bir necha qo'yni oldilar. Bu ishni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ma'qulladilar, deyishadi. Ular bu gaplarining so'ngida bas shundan Qur'onga haq olsa joizligi chiqadi, deydilar. Qarshi tarafdagilar esa bu maxsus zamon, makon va shaxsga xos narsa, uni umumlashtirib bo'lmaydi, deydilar. Ammo ikki taraf ham o'zlari tortishayotgan masala bo'yicha faqatgina ushbu hadisi sharif bor emasligi, boshqa dalillar ham ko'pligini unutib qo'yadilar. Misol uchun aytadigan bo'lsak, hozirgina ushbu bobning avvalida chayon chaqqanga dam solishga izn beruvchi hadislarni o'rganib chiqdik. Ulamolarimiz oddiy odamlarning gap so'zi kishilarga, jumladan bemorlarga foyda berishini hamma ko'rgan, bilgan haqiqatdir. Bas shundoq borgandan keyin odamlarning Robbisining kalomi foyda bermasmidi, deydilar. Jismoniy dardlarga dori berilsa, dori ta'sir qiladi. Bemorning jismoni undan ta'sirlanadi va ularning o'zaro bir-biri ila bog'lanishidan xastalik tuzaladi. Xuddi shuningdek, ruhiy xastalikka uchragan kishining ruhiga dam soluvchi ruhining ta'siri o'tadi. Orada o'zaro bog'lanish sodir bo'ladi va Alloh taoloning izni ila bemor tuzaladi. Shuning uchun ham dam soluvchi yetuk shaxs bo'lishi muhimdir. Agar dam soluvchi taqvodor, Alloh taologa yetishgan, duosi qabul bo'lishi mujarrab odam bo'lsa, Alloh taoloning izni ila solgan dami foydali bo'ladi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu hastalarga Fotiha surasini o'qib dam solsalar, darhol ta'sir qilar ekan. Bu kishini vafotlaridan keyin boshqalar bu ishni qilsa, avvalgi natija chiqmabdi. Shunda sirdan xabardor bo'lgan kishilar Fotiha surasi ko'p o'rnida turibdi, ammo uni o'qiydigan Umar qani, degan ekanlar. Yuqorida zikr qilingan narsalardan zaharli hayvonlar chaqqanda faqat dam solish kerak ekan degan xulosaga kelib qolmaslik kerak. Bu haqida Ibn Abu Shayba Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisi sharifni keltiradi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam namoz o'qib turib sajda qilgan edilar, u zotning panjalarini chayon chaqib oldi. Ba'z Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qaytdilar-da, Alloh chayonni la'natlasin, payg'ambarni ham, boshqani ham qo'ymaydi, dedilar. So'ngra bir idishda suv bilan tuz keltirishga buyurdilar. Chayon chaqqan joyini o'sha suv va tuzga soldilar va bosilguncha Qul huvallohu ahad bilan ikki qul avzini o'qib turdilar. E'tibor beradigan bo'lsak, Nabiy sallallohu alayhi va sallam avval chayon chaqqan joyga dori-darmon qilib turib, keyin o'zlari Qur'oni Karim suralarini o'qiganlar. Shuning uchun har bir odam o'ziga o'zi dam solishi yaxshidir. Zaharli hayvonlar chaqqanda ularning zahari issig'idan chaqilgan joy isiy boshlaydi. Shuning uchun uni sovutishga sovuq suv zarur ekan. Tuzda esa zaharni so'rish qobiliyati bor ekan. Buni Ibn Sino ham ta'kidlagan. Ulamolarimiz dam solish ruhiy muolajalar dardga yo'liqqandan keyin uni tuzatishga xizmat qilganidek, dardni oldini olish, u yetganda ham zararni kam bo'ladigan qilishga xizmat qiladi, deydilar. Ular o'zlarining bu gaplariga dalil sifatida bir necha rivoyatlarni ham keltiradilar.
İmam Müslim, Abu Hurayra radıyallahu anhudan rivayet kılgan hadisi şerifte quyidagilar aytiladi. Bir adam Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurlarına gelip, ya Allah'ın Resulü, keçesi beni çayhan çakıp aldı. Kuradiganımını gördüm, dedi. Şunda uzat, keçkurun bölgende, auzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak, deganinde, senge zarar kılmaz idi, dediler. İmam Buhari ve İmam Müslim, Ayşe anamız radıyallahu anhadan rivayet kılgan hadisi şerifte, quyidagilar aytiladi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kaçan yatar caylarına kirseler kul huvallahu ahadne ve iki kul avzunu okup keflerine dem salıp yüzlerine bedellerinin kulu yetken caylarına sürter ediler. Ve kalet şifa'u binti abdillahi radıyallahu anha dekhala aleyyen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve ana inde hafsete fekale li ألا تعلمين هذه رقية النملة كما علمتيها الكتابة رواه أبو داود وأحمد والحاكم شفاء بنت عبد الله رضي الله عنها أيتده من حفصنين ألدده إدم نبي صلى الله عليه وسلم كرب قادلر ده منجا منا بنجا يازشنا أرغت كنين ديك نملغا دم صالشنا هم أرغت ميزم ما ديدلر Abu Davud, Ahmed ve Hakim rivayet kılışken, şerh, namile, adamın yanbaşıga çıkadıgan narsa bolup, çumalı urmalab yürüp çakayatkenge okşaydıgan hıske sebep buladı. Uşbu rivayetin sahibesi, Şifa binti Abdullah radıyallahu anha, cahiliyet davrıda mezkur hastalıkke dem salıp yürer ekeller. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge, Mekke-i Mukarramada bayat kırgan ekeller. Hicret kılıp Medine-i Münevvere'ye kirgenleri de ''Ya Allah'ın Resulü, ben cahiliyette Nemile'ye dem salar idim, hazır onu sizden utkazıp almakçımen'' dedi. Sonra okuyu başladı. ''Bismillahi, seeltu hatta ya'ude min afvihe ve la tadurru aheden, Allahümme ikşifil ba'se rabben nasi'' Şunda uzat. Şunu okup bir şahsaga 7 marta dem urasan, pak joyini topib turib onu yaxshi sirkaga solib olib toshga ishqaysan, keyin namlaga surtasan, dedilar. Ushbu hadisi sharifdan olinadigan foydalar. 1. O'z uyida xotini bilan gaplashib o'tirgan ayol ila ko'rishish, gaplashish mumkinligi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hafsa onamiz bilan gaplashib o'tirgan Shifo binti Abdulloh radhiyallohu anha bilan gaplashganlari kabi. 2. Ayol kishi dam solish ila shug'ullansa joizligi. Shifo binti Abdulloh radhiyallohu anha jahiliyatda ham shu ishni qilar edilar. Islomda ham shunday bo'yicha qoldi. 3. Dam solishni birovga o'rgatish yoki uni biladigan odamdan o'rganish joizligi. 4. Ayollarga yozishni o'rgatish lozimligi. 5. Faqat bir narsadan dam solishni o'zlashtirish mumkinligi. Bu rivoyatda Shifo binti Abdulloh radhiyallohu anha namida xastaligiga dam solishni o'zlashtirgani va uni ado etib yurishi haqida so'z ketmoqda. Avvalgi rivoyatlarda chayon chaqqanda dam soladigan erkak kishi haqida so'z ketgan edi. Ehtimol, odamlardagi Alloh taolo bergan ruhiy va boshqa qobiliyatlarga qarab, ba'zi kishilarda ma'lum zaharli hayvon zahrini qaytarishga istiqdod bo'lar. Bu holat hozirgi kunda juda ham mulohaza qilinadi. Kelajakda mutaxassis ulamolar bu narsani ilmiy ravishda o'rgansalar yaxshi bo'ladi. Wa kanat nisa'ul arabi tarqi maradan namlati bi hadhihi al-kalimat. Al-arusu tahtafilu wa taqtatibu wa taktahilu wa kullu shay'in tafta'ilu ghayra an la ta'siya ar-rajula. Ravahu Abu Davuda. Arab ayollar namila hastaligiga ushbu kalimalar ila dam solar edilar. Al-arusu tahtafilu va taqtadibu va taktahilu va kullu shay'in tafta'ilu ghayra an la ta'siya ar-rajula. Abu Davud rivoyat qilgan. Sharh: Arab ayollar ushbu rivoyatda aytilgan so'zlarni aytib ertalab va kechqurun namila hastaligiga uchraganlarga dam solar ekanlar.
An Anas radıyallahu anhu قال رخص لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في رقية من العين والحمة والنملة رواه الأربعة Anas radıyallahu anhu'dan rivayet kılınadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge köz tekkende, zehar yetkende ve namile çıkkende dem salışke ruhsat bergender. Tört oğları rivayet kılışken. Şerh. Bundan başka halatlarda dem salıp bulmaz eken degen hulasaga kelmeslik gerek. Çünkü bu hadis savalıga cevap tarzda etilgen. Namileden dem salsa buladiyu, nemeden dem salıp bulmazlığını hesap kılış için, çegereleş için emez.